Cannavaro va Eldor Shomurodov o'yin haqida fikrlari. O'zbekiston Kongo jonli efir. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Ekstra Sport kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Bugungi dasturimiz homiysi sizlarga katta bonuslarni taklif qilmoqda. $100 olishni xohlaysizmi? Jahon chempionatidagi bilimlaringizni oshirishni unda homiyimiz tomonidan taqdim etilayotgan $100 olish uchun kommentariyadagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va biz bilan bog'laning. O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi Fabio Cannavaro mundialning 3-turidan o'rin olgan Kongoga qarshi bellashuvdan avval o'yin haqida gapirib o'tdi. Biz jahon chempionatida juda ko'p narsani o'rganmoqdamiz. Biz jamoa sifatida o'sishimiz mumkin bu turnirda. Chunki yuqori darajadagi raqiblarga qarshi o'ynab keldik. Ertangi bahs ham bizni rivojlanishimizga xizmat qiladi. Men ilk kunlardanoq futbolchilarga nisbatan bosimni yo'qotishga harakat qilganman. Quradan keyin ham bosimsiz o'ynash kerakligini aytdim. Mamlakatda bolalar futboli, akademiyalar va yoshlarga alohida e'tibor beriladi. Shu sababli O'zbekiston ilk bor jahon chempionatida ishtirok etmoqda. Albatta ertaga avvalgi o'yinlarga nisbatan erkinroq bahs bo'ladi. Chunki avvalgi ikkita turda biz juda kuchli raqiblar bilan o'ynadik. Shu sababli ertangi o'yin biz uchun boshqacha bo'ladi. Men murabbiy sifatida o'yin sifatini oshirishga, futbolchilarga yordam berishga harakat qilaman. Ertaga qo'limizdan kelgan barcha imkoniyatni amalga oshirib, g'alaba qozonishga harakat qilamiz, dedi Fabio Cannavaro. Terma jamoamiz sardori Eldor Shomurodov bo'lajak bahs o'yin haqida o'z fikrlarini bildirdi. Asosiy maqsadimiz bizni qo'llab turgan xalqimizni xursand qilish. Birinchi golimizni urdik. Endi vazifamiz birinchi g'alabaga erishish. Himoyani ham unutmasligimiz kerak. Gol urishga intilib, orqani unutamiz degani emas. Birinchi navbatda g'alabaga erishish muhim. Asosiy maqsad tartibli o'yin namoyish etib, g'alabaga erishish. Muxlislarimiz kuch berib turibdi. Nafaqat stadiondagi, balki O'zbekistondagi ishqibozlarimizning ham qo'llab-quvvatlab turishlarini his qilmoqdamiz. Ularga albatta minnatdorchilik bildiramiz va ularni keyingi o'yinda xursand qilishga harakat qilamiz, dedi Eldor Shomurodov. Eslatib o'tamiz, bo'lajak uchrashuv tonggi soat 4:30 da start oladi. Ushbu o'yinni bevosita jonli efirda ko'rishni istasangiz, ushbu kanalga obuna bo'lib, video opsiyasidagi Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Aynan ushbu Telegram kanalimizga jonli efir havolasini tashlaymiz. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston Kongoni mag'lubiyatga uchrata oladimi? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga esa like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.